Ilhomim uyg'ondi, keldi bir g'oya. Aytib beraymi sizlarga bitta hikoya. Ilhom cho'lg'aganda jangchi qalbini, avval u yozar ekan vatan qadrini. Vatanin muqaddas bilgan zotlarni Alloh ham sinar ekan bir kun sabrini. Bir kuni duch keldik shunday sinovga, o'xshardi o'sha kun xuddi kinoga. Yig'ilib otlandik Surxon tomonga, hech ro'paro kelmagandik bunday yomonga. Havo kemasida yelib borardik. Ko'p bo'lgandi bizda bunday parvozlar. Kutib oldi Sarosiyo uzun tog'lari. Ajal makon Kishtutning sirli bog'lari, qizlarni majburlab ochgan quchog'ini. Dushman charxlar edi bizga quchog'ini. Yosh go'dak bollarni olib garovga, yovlar qo'riqlardi bermay birovga. Shu topda ko'zlardan hayajon ketdi, batalyon tayyor edi bunday sinovga. Qo'rquv tuyg'usini ortga tashladik. Dushmanni sinchiklab kuzata boshladik. Maqtar edi bizga soch soqolini, onasi ham so'rolmasdi endi holini. Tong otdi o'qlarning yomg'iri to'xtab. So'nmasdi ko'ksimizda vatan tug'yoni. Darhol jasadlarni tekshirgan edik. Ichida 4 tasi o'zbek o'g'loni. Quzg'unlar tugardi uzun tog'ida. Yovlar qo'nim topgan Kishtut bog'ida qaytardik safimiz kamaygan holda. Onalar yig'lardi farzand tog'ida. Boshlarimni qo'yay men ko'ksingizga. Faqat rozi bo'ling oq ustingizga. Vatan deya jon berdi farzandlaringiz. Motam tutib ko'k kiymang hech ustingizga. Endi tinchlik bo'lsin vatanimizda. Istiqlol bayrog'i hilpirar mudom. Sukunat saqladik maydonchalarda. Boshqa qurilmasin bunday xiyobon. Sizlarni unutmayman, elim qahramonlari. Xotiramda saqlayman yurtim pahlavonlari. Oramizda yo'qdirlar nech og'ayin botirlar. Yunusjon va Doniyorbek el o'g'li elamonlar. Ular vatan oldida jasoratin ko'rsatdi. Dushmanlarni titratib matonatin ko'rsatdi. Tog'ni talqon qilardi saxovatli Doniyor. Oxirating obod bo'lsin, Alloh bo'lsin senga yor. Alpomishdek kelardi barchasining savlati. Shular qahramonlaring O'zbekiston davlati.